Вот то, что вы пьете. Хова с газом. Odamlarga nima bo'lyapti? Bu nima ahvol? Bemehrlar, vijdonsizlar ko'payib ketmoqda. Tili yo'q hayvonning ustidan kulib xo'rlash yaxshi emas. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkentda haydovchi eshakni Sparkka bog'lab, uni azoblab, sudrab ketayotgani haqidagi video tarqaldi. Ushbu holatni yon atrofda transport vositasini boshqarib ketayotgan haydovchilar ko'rib qolgan va suratga olgan. Voqeaga guvoh bo'lganlardan biri telefon kamerasiga tasvirga olingan videoni ijtimoiy tarmoqqa joylagan. Tarmoq kuzatuvchisi bo'lgan ayol bu videoni Mehr va oqibat jonivorlarni himoya qilish jamiyati nodavlat tashkilotiga yuborgan. Nodavlat notijorat tashkiloti esa bu ayanchli holat bo'yicha surishtiruv olib borishni so'rab Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga murojaat qilgan. Shu tariqa ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari ham bu zo'ravonlik holatiga e'tibor qaratdi. Jonivorlarga nisbatan johillik bilan munosabatda bo'lish holatlarida aybdorlar O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy kodeksining 111-moddasiga muvofiq javobgarlikka tortiladi. Qolaversa, amaldagi yo'l harakati qoidalarida ham bunga nisbatan muayyan javobgarlik belgilangan. Hozirda jonivorga azob bergan haydovchining shaxsi aniqlangan, surishtiruv ishlari davom etmoqda. Yaqinda mashinangiz faqat benzinda yuradi. Chunki uning narxi juda ham arzon bo'ladi. Masalan, kuni kecha bo'lib o'tgan birja savdolarida neftning eng arzoni hisoblanadigan markasi Brentning narxi 36 dollardan ham pastlab ketdi. Ekspertlar neft yoz oxiridan beri birinchi marta 20% arzonlashganini, bunga koronavirusning ikkinchi to'lqini sabab ekanligini aytishmoqda. Yevro narxi keskin arzonladi, dollar ko'tarildi. Markaziy bank 3 noyabrdan xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra AQSh dollarining rasmiy kursi 6.198 so'mga oshib 10.366 so'm 86 tiyinni tashkil etmoqda. Yevro kursi sezilarli ravishda pasaydi. 1 Rossiya rubli esa 5.174 so'mga tushib 130 so'm 37 tiyinga teng bo'lgan. Putin prezidentlikdan ketganidan so'ng umrbod senator bo'lib qolmoqchi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Davlat dumasiga Federatsiya kengashini shakllantirish tartibi to'g'risidagi qonun loyihasini taqdim etdi. Hujjat Rossiya konstitutsiyasiga yangi tuzatishlar kiritishni ko'zda tutadi. Qonun loyihasida prezidentlik lavozimini muddatidan oldin yoki vakolat muddati tugashi munosabat bilan tark etgan Rossiyaning sobiq prezidentlariga senator lavozimini umrbod egallashga ruxsat berish taklif etiladi. Vakolatini tugatgan prezident davlat rahbari lavozimidan ketganidan keyin 3 oy ichida senator bo'lish uchun bir marta murojaat qilishi mumkin. Muddat ushbu qonun qabul qilingandan oldin tugagan sobiq prezident qonun kuchiga kirgan kundan boshlab 3 oy ichida murojaat qilishi mumkin. Shu bilan birga Davlat dumasiga senator va Davlat dumasi deputati maqomi to'g'risidagi yana bir prezidentlik qonun loyihasi taqdim etildi. Hujjatda boshqa narsalar qatori umrbod senatorga aylangan prezident qonunda belgilangan ijtimoiy va boshqa kafolatlar, masalan, daxlsizlik huquqi va umrbod oylik olish huquqiga ega ekanligi belgilangan. Chirchiqda niqobsiz fuqaro ichki ishlar bo'limi xodimiga tirsak qo'ydi. 2020 yil 30-oktyabr kuni soat 23:00 da Chirchiq shahri Alisher Navoiy ko'chasida Milliy gvardiya hamda ichki ishlar bo'limi xodimlari tungi xizmat vaqtida mast holatda karantin qoidalarini buzib, tibbiy niqobsiz turgan fuqaroga duch kelgan. Bosh prokuratura matbuot xizmatining xabar berishicha, xodimlar qonunbuzar fuqaroga karantin talablarini eslatib tanbeh berishganida u faol qarshilik ko'rsatgan holda o'ng tirsagi bilan ichki ishlar bo'limi xodimining yuz qismiga bir marta urib tan jarohati yetkazib, xizmat vazifasini bajarishga to'sqinlik qilgan. 31-oktyabr kuni shahar prokuraturasi tomonidan fuqaroga nisbatan jinoyat kodeksining 219-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda 2020-yil 15-avgustdan karantin cheklovlari yumshatilgan. Biroq jamoat joylarida ijtimoiy masofa 2 metrni saqlash, tibbiy niqobda bo'lish talabi ham boshqa qator talablar bilan birga saqlanib qolgan. 2021-yil 1-yanvardan boshlab davlat ishtirokidagi korxonalarning rasmiy veb-sayti bo'lishi lozim.
Давлат иштирокидаги хўжалик жамиятлари ҳамда давлат унитар корхоналари тўғрисидаги маълумотларни ошкор этиш тизимини такомиллаштириш чора-тадбирлари тўғрисида ҳукумат қарори қабул қилинди. Қарорга кўра вазирлик ва идораларнинг расмий веб-сайтларида мулкдор функцияларини амалга оширилаётган давлат улуши 50% ва ундан ортиқ бўлган хўжалик жамиятлари ва давлат унитар корхоналарнинг қуйидаги маълумотлари жойлаштирилади. Устав фонди давлат улуши ҳар чорак ва йил якунлари бўйича бухгалтерия балансы ва молиявий натижалари, ишлаб чиқариш кўрсаткичлари, иш ўринлари сони, корхоналар бошқарув ва назорат органлари таркиби. 2021 йил 1 январдан давлат иштирокидаги корхоналарнинг расмий веб-сайтида иқтисодий, молиявий ва бошқа статистик маълумотлар, шу жумладан ҳар чоракда йиллик бизнес-режанинг бажарилиши тўғрисидаги ҳисобот жойлаштирилади. Давлат иштирокидаги корхоналар қуйидаги маълумотларни ҳар чорак якунлари бўйича давлат активларини бошқариш агентлигининг махсус axborot tizimida joylashtirib boradi. Biznes reja ko'rsatkichlari bajarilishi, ishlab chiqarish quvvatlaridan foydalanish, soliq va davlat maqsadli jamg'armalariga to'lovlar, tashqi qarzdorlik, mahalliylashtirish va investitsiya loyihalari bajarilishi to'g'risidagi ma'lumotlardir. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rahbari karantinga olindi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bosh direktori Tedros Adhanom Gebreyesus o'zini yakkalaydi. Bu haqda u o'zining Twitter sahifasida ma'lum qilgan. Ma'lumotga ko'ra, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rahbari koronavirusga chalingan bemor bilan muloqotda bo'lgan. Men koronavirusga topshirgan testida musbat natija aniqlangan bemor bilan muloqotda bo'lganman. O'zimni yaxshi his qilyapman va menda hech qanday alomatlar kuzatilmayapti. Lekin Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti protokollariga muvofiq kelgusi bir necha kun ichida o'zimni karantinga olaman va uydan ishlayman deb yozadi Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rahbari. Uning so'zlariga ko'ra, har bir inson sog'liqni saqlash bo'yicha ko'rsatmalarga rioya qilishi juda muhimdir. Biz xuddi shu yo'l bilan COVID-19 yuqishining zanjirini uzamiz, virusni bostiramiz va sog'liqni saqlash tizimlarini himoya qilamiz degan u. Ma'lumot uchun, dunyoda koronavirusga chalinganlar 46 milliondan oshdi. 1 milliondan ko'p bemor virus qurboni bo'ldi. Tramp shifokorlarni ko'proq pul ishlash uchun koronavirus bo'yicha raqamlarni oshirib ko'rsatayotganini aytdi. AQSh prezidenti Donald Trump amerikalik shifokorlar ko'proq pul ishlash uchun koronavirus bo'yicha statistikani ataylab oshirib ko'rsatishayotganini aytdi. U Michigan shtatida saylovchilar bilan uchrashuv chog'ida ana shunday fikr bildirgan. Bizning shifokorlar juda aqlli, xo'sh, ular bunday qilishyapti. Kechirasiz, hamma COVID-dan o'lyapti deyishyapti. Bu esa 2000 dollarga yaqin qo'shimcha pul. Shuning uchun ularning puli ko'p degan Trump. Ma'lumotlarga ko'ra, 30-oktyabrda AQShda kunlik kasallikka chalinish holatlari aniqlanishi bo'yicha rekord ko'rsatkich qayd etilgan, 17 ta shtatda esa rekord darajada ko'p bemor shifoxonalarga yotqizilgan. AQShda koronavirus yuqtirish bilan bog'liq qariyb 9 millionta holat qayd etilgan, 230 mingdan ortiq bemor vafot etgan.